Xayrli kech, muslima opa singillarimizni. Hozir mana shahodat полный свадебный ko'ylaklarimizni pochtami hammasi? Hammasi pochta. Hammasini pochtaga tayyorlayotgan ekanlar qizlar. Вообще молодец. Hamma kuniga nechtalab chiqazyapmiz? Uchta, to'rtta, beshta. Beshtalab. Eng ko'p chiqazganingiz? Beshta, oltita ham chiqadi. Oltita bo'lyapti, qizlarjonlar. Скидка mizdan yaxshigina foydalanishyapti. Hozir mana bunaqa komplektlar bilan chiqyapti. Tagida mana bunaqa fatasi, diademasi, ro'mol, perchatka, hammasini mana tagiga sovoryapmiz. Аккуратный, hammasi paket qilingan. Qo'rqmasdan доставка larni olasizlar, viloyatli klientlarimizga aytyapman. Hech qayerda ezilmagan, kir bo'lmagan, chiroyli ko'ylaklar, mana kiyilmagan hamma ko'ylaklar qo'linglarda bo'ladi. Bunga endi hozir ichiga biza shunaqa klientlarimiz xursand qilish uchun mana shunaqa shokolad bilan mana bunaqa vaucherlar beryapmiz, qizlarjonlar. Vaucherlar bitta ko'ylak xarid qilganinglarga 5